15-20 yanvar kunlari Olmaliqda futzal bo'yicha O'zbekiston chempionatining 10-tur bahslari bo'lib o'tdi. Oliy liga doirasidagi 10-turning 1-kungi o'yinida Aleksandr Petrov boshchiligidagi AGMK jamoasi Bunyodkor bilan kuch sinashdi. Qiziqarli o'tgan o'yinda jamoamiz a'zolari raqib darvozasiga 6 marotaba yo'l topishdi. Bunyodkor esa bunga javoban 2 bor gol kiritdi. Husniddin Nishonov, Artur Yunusov, Ilhom Hamroyev hamda Ixtiyor Ropiyevlarning kiritgan gollari jamoamizga ajoyib g'alabani taqdim qildi. Keyingi kuni Maksim Chirchiq bilan bahslashgan AGMK 4-1 hisobda g'oliblikni qo'lga kiritdi. Futzal bo'yicha O'zbekiston Oliy Ligasi 10-turning 3-kungi o'yinlari doirasida jamoamiz Nasafga qarshi saf tortdi. O'yinda to'liqligicha ustunlikka erishgan AGMK raqib darvozasi to'rini Ozemas Kop Emasrop Parosa 17 marotaba nishonga oldi. Bahsda Husniddin Nishonov poker, Davron Choriyev, Ixtiyor Ropiyev, Polat Olimov, Isoxon Ibragimov, Muzaffar Ahadxonov dubl qayd etishdi. Shuningdek, Anasxon Rahmatov, Abdulla Solihov va Ilhomjon Hamroyev ham o'z nomlariga gol yozib qo'yishdi. Shu tariqa AGMK Oliy Liga 10-tur o'yinlarining barchasida g'alaba qozonib, ochkolar sonini 73 taga yetkazdi. По окончанию года у нас у большинства футболистов закончились контракты. Jamoa bosh murabbiyi Aleksandr Petrovning ta'kidlashicha, jamoada 9-chi va 10-tur oralig'idagi o'yinlarda sezilarli o'zgarishlar kuzatilgan. Shartnoma muddati tugagan futbolchilar yangi mavsumdan o'yinni tark etishdi. Shuningdek, Namanganning Navbahor jamoasi a'zosi Isoqjon Ibragimov jamoaga yangi qo'shilganligi hamda bugungi kunda professional futbolchi sifatida o'zini namoyon qilayotganligini ta'kidladi. Murabbiyning keltirishicha, hamma katta ishonch bildirayotgan bir paytda yuqori natijaga erishish juda mas'uliyatli, ammo maqsadni yuqorilab, unga bor kuch bilan jamoa yigitlari harakat qilmoqda. Ну, задачи ставим самые высокие и будем стараться добиваться их. Biz esa bugun ana shunday shijoat bilan olg'a borayotgan AGMK jamoasidan O'zbekiston chempionatida yuqori natijalarni kutib qolamiz.